Kelajak varislari bo'lgan yosh avlod vakillarining ta'lim olishi bilan birga tarbiyasiga ham e'tibor berish, ularni o'zlari qiziqqan mashg'ulotlar bilan band qilish bugun davlatimiz siyosatining eng asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. Shu bois ayni paytda oromgohlarda dam olayotgan bolajonlarning vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida turli tashkilotlar tomonidan uchrashuvlar tashkil qilinyapti. Navbatdagi lavhamiz Surxondaryo viloyatidan tayyorlangan. Vatanparvar tashkiloti Surxondaryo viloyati kengashi tizimidagi xodimlar Uzun tumanining Malandiyon mahallasidagi Janub gavharlari bolalarni sog'lomlashtirish oromgohida bo'lib, ushbu maskanda yozgi ta'tilni maroq bilan o'tkazayotgan o'quvchilar bilan uchrashdilar. Bolalar va o'smirlarning bo'sh vaqtlarini yanada mazmunli o'tkazish maqsadida tashkil etilgan mazkur tadbirda ularga Vatanparvar tashkiloti tizimidagi o'quv avtomobillari hamda karting, motokross, duatlon, pnevmatik quroldan o'q otish, modelchilik bo'yicha sport seksiyalari ko'rgazma namoyish etildi. Ayniqsa bolalar o'rtasida mohir mergan, pnevmatik quroldan o'q otish musobaqasi bolajonlarga bir olam quvonch bag'ishladi. Bu kabi o'tkazilayotgan tadbirlar, musobaqalar yoshlarga keyingi o'qish yiliga ruhan va jismonan tayyorgarligini oshirib, ularni harbiy vatanparvar ruhida tarbiyalash va keyingi o'qishlarida ularga jismoniy va ruhiy tayyorgarlik vazifasini o'taydi. Tadbirda tuman ma'naviyat va ma'rifat bo'linmasi tomonidan badiiy kitoblar ko'rgazmasi ham tashkil etildi.